بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hijratning 9-yili Rajab oyida Tabukka bordi. Va u yerdan Rum jang qilishlikka chiqishlikni xohlamadi, jang bo'lmadi, payg'ambarimiz qaytib keldi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'zini qo'shini bilan Madinaga kirishdan avval to'xtaladigan oxirgi manziliga kelishdi. Ya'ni mana shu yerga to'xtashadi, endi bu yerdan to'xtab jilganidan keyin Madinaga kiriladi. Oxirgi to'xtaydigan joy. Mana shu joyda payg'ambarimiz o'zining ikki sahobasini, ansorlardan bo'lgan ikki sahobani g'arib, ajib bir buyruq bilan Madinaga yubordi. Ular Madinaga qurilgan masjidlardan birini kuydirib yuborishligi kerak edi. Ajib deganimizning sababi shu. Hali biror marta bunday ish qilingan emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam munofiqlar qurgan masjidni kuydirib tashlashlik vazifasi bilan mana shu ikkita ansorni qo'shindan o'zib ilgariroq yetib boringlar deb yubordi. Bu masjidni munofiqlar qurishgan edi. Munofiqlarning adadi katta edi. Hali payg'ambarimiz Tabukka chiqib ketmasidan avval masjidni bitirishgan edi. Ular kelib, "Ya Rasululloh, biz masjid qurdik." Bu masjid Qubo masjidining yoniga qurilgan edi. Qubo masjidiga yaqin edi. Mana bilasizlar, Qubo masjidi islom tarixida qurilgan birinchi masjid. La masjidun ussisa ala taqvo, ya'ni taqvoning ustiga, birinchi kunidan taqvoning ustiga qurilgan masjid deb Alloh Qubo masjidini aytgan edi. Shu masjidga yaqin joyga qurishgan edi. Abu Omir ismli kishi, Abu Omir Hazraji Rasululloh hali Madinaga hijrat qilib kelmasidan avval Makkaning podshohi bo'lishiga tayyorgarlik ko'rayotgan edi. Chunki Aws bilan Hazraj qabilalari kelishib, mana shu odamni o'zlariga boshliq, podshoh qilishmoqchi o'tirgan edi. Endi Rasululloh hijrat qilib keldi, qo'lidan mulk ketib qoldi. Shunda u Shomga ketib qolgan edi. Mushriklar, Makka mushriklari Uhudga kelayotganlarini eshitganida, u ana shu Shomdan kelib mushriklarga qo'shilib musulmonlarga qarshi Uhudda jang qilgan edi. Agar esimizdan chiqmagan bo'lsa, Uhud kunida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir chuqurga yiqilib tushgan edi. Ana shu chuqurni Abu Omir kavlagan edi. Abu Omir musulmonlarni, islomni shan yuksalayotganligini ko'rib Madinaga kelmoqchi bo'ldi. Kelmoqchi bo'lib, Madinadagi munofiqlarga odam yuborib shunday degan edi. Sizlar bir masjid quringlar. Men Madinaga boraman, islomni zohir qilaman, mana shu masjiddan turib ishlarimizni yurgizamiz. Uni shu talabiga ko'ra munofiqlar masjid qurishgan edi. Rasulullohning oldiga ular hali Rasululloh Tabukka chiqib ketmasidan avval masjidimizda borib namoz o'qib bering, bir barakot bo'lsin. Sizni o'qiganligingizni ko'rib odamlar ham kelib o'qisin, bir xayriyat bo'lsin deb munofiqlar kelishdi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, biz hozir Tabuk bilan bandmiz. Tabukdan qaytaylik, ko'ramiz deganidi. Mana endi payg'ambarimiz Tabukdan qaytib kelyapti, hali Madinaga kirmasdan bu masjidni kuydirib yuborishligi haqida buyruq berdi. Alloh Qur'onda bu masjidni Masjidi Ziror deb nomladi. Bu masjid taqvo uchun qurilmagan edi. Aksincha, dinda bir fasodga uchratish, odamlar o'rtasiga fitna solish uchun mana shunday niyatda qurilgan zohiri masjid bo'lgani bilan undan ko'zlangan maqsad fasod edi. Musulmonlar o'rtasini bir tafriqaga, bo'linishlikka solishlik edi. Bu ikki ansor Rasulullohning buyrug'ini bajardi. Qo'shindan avval Madinaga kirishdi, Masjidi Zirorga borib uni kuydirib tashlashdi. Munofiqlar ularni to'xtatmoqchi bo'lishganida, ular bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning buyrug'i dedi. Shunday qilib kuydirib tashlashdi. Alloh taolo bu haqida Tavba surasida bir qancha oyatlarni nozil qildi. Astaezu billah vallazina ittahadu masjidan ziroran va kufran va tafriqan baynal mu'minin va irsadan liman haraballoha va rasulahu min qabl va la yakhlifunna in aradna illa al-husna Vallohu yashhadu innahum lakazibun. Bir qancha oyatlar Alloh aytadi. Yana shunday kimsalar ham borki,
ular mu'minlarga ziyon yetkazish, küfürünü kuchaytirib ve mu'minlar ortasiga tafriqa solish hamda ilgari Alloh va uning payg'ambariga qarshi urushgan bir kimsaga ko'z tutish uchun fitna yuzasidan masjid qurib oldilar. Demak, Abu Omirni, Abu Omirni kelishiga ko'z tutib ular masjid qurishdi deyapti Alloh taolo. Yana biz faqat yaxshiliknigina istagan edik deb qasam ichadilar. Alloh guvohlik berurki, ular shak shubhasiz yolg'onchidirlar. Bu masjidni nima niyatda qurilganligini Alloh payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bildirdi. Ey Muhammad, hech qachon u masjidda namozda turmang. Birinchi kundan taqvo asosiga qurilgan bir masjid borki, Qubo masjidi. Siz o'shanda turishingiz loyiqroq. Unda poklikni sevadigan kishilar bordir. Alloh esa o'zlarini mudom pok tutuvchi zotlarni sevadi. Mana shu oyatni sharhida shunday bir tafsir keltirilibdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ansorlarga muborak bo'lsin dedi. Alloh sizlarni o'zini poklaguvchi va mudom pok tutguvchi kishilar deb maqtadi. Nima ishlar sizlar bor? Ya'ni qanday ishlar bilan shunday bo'ldinglar deganda ular aytadi, "Rasululloh biz mustahab bo'lganimizda suv bilan mustahab qilamiz" degan ekan. Mana fiqh kitoblarida o'qiganmiz, kessay bilan qog'oz yoki boshqa narsa bilan tozalansa bo'ladi, lekin suv bilan yuvinib qo'yish deganligi madinaliklarda. Bular mana shu bizni Alloh taolo poklaguvchi deyilishiga shu narsa sabab bo'ldi. Demak, bu ansorlarga berilgan bir fazilat bo'ldi. Qancha-qancha oyatlarda Alloh taolo munofiqlarga zarba berdi. Avvalgi darslarimizda aytdik. Tabuk g'azotidan ko'zlangan asosiy dushman Rum bo'lsa ham zarba ko'prog'i munofiqlarga berildi. Musulmonlar hali to'xtagan boyagi manzilidan, hali jilmasidan turib bir voqea yuz berdi. Bomdod namozi vaqti kelgan paytda Rasulullohni topolmay qoldi sahobalar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam qazo hojat qilishi uchun uzoqroq joyga ketgan edi. Kutib turishibdi, namoz vaqti o'tib ketyapti, Rasululloh yo'q. Agar Rasulullohni kelishini kutsa, namoz vaqti chiqib ketadi. Endi o'zlari namozda o'qib yorgani o'ylanib qolishdi. Shunda sahobalar maslahatlashib, Alloh bizga namozni farz qilgan, uni vaqtida ado qilishimiz kerak deyishdi, namozni boshlashdi. Bomdod namoziga imomlikka Abdurrahmon ibn Avf roziyallohu anhu o'tdi. Abdurrahmon ibn Avf imom bo'lib, namozni birinchi rakatini tugatib turganida Nabiy sollallohu alayhi vasallam kelib qo'shildi. Namoz o'qib bo'lib, sahobalar salom berishdi. Xalasda Rasululloh turib, ikkinchi rakatni nihoyasiga yetkazyapti. Sahobalar yana bir qalblari xijil bo'lib qoldi. Nima qilib qo'ydik? Qanday qilib Rasulullohga iymon bo'ladi bittamiz? Ya'ni kim rozi bo'ladi Rasulullohga iymon bo'lishlikka? Hammalari noqulay holatda bo'ldi. Shunda payg'ambarimiz namozlarini tugatganidan keyin ahsantum va asobtum dedi. To'g'ri qildinglar, chiroyli ish qildinglar dedi. Ya'ni nabiylarni kutganinglardan ko'ra namozni vaqtida o'qishlik afzalroq dedi. Demak, namoz shunday bir ulug' ibodat, uni vaqtida o'qishlik shunchalik zarurki, Muhammad alayhisalomni kutib turishlik kerak bo'lsa ham, namoz vaqti chiqib ketgan bo'lsa o'qishlik kerak bo'ladi. Ha, imom domlani kutishlik kerak bo'ladi. Ozgina kech qolsa kutsa bo'ladi, lekin vaqtidan o'tib ketadigan bo'lsa, payg'ambarimiz kech qolsa ham sahobalar nima qilgan ekan? Namoz o'qigan ekan. Mana shu voqeadan avvalroq payg'ambarimiz sahobalarga aytar edi. Sizlardan biringiz o'z nabiyingizga imom bo'lib namoz o'qimasingizdan avval qiyomat bo'lmaydi degan edi. Ya'ni qiyomatning kichik alomatlaridan deb payg'ambarimiz sizlar o'zingizlarga payg'ambaringizga bittalar imom bo'lasizlar degan edi. Shu narsani eslatib qo'y, mana bo'ldi. So'ngra payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Tabukka Rasululloh bilan birga borgan sahobalarga qarab, albatta Madinada shunday bir kimsalar borki, kishilar borki, sizlar qancha yurgan bo'lsanglar, qancha masofa, qancha vodiy bosib o'tgan bo'lsanglar, sizlarga berilgan ajrga teppa-teng ega bo'lishdi dedi. Sahobalar, "Ya Rasululloh, ular Madinadan chiqmasdan turib bizga berilgan savobga ega bo'ldim ular." Payg'ambarimiz ha dedi. Ularni chiqishlikdan uzr ushlab qoldi dedi. Ya'ni chiqishlik niyati bor edi, uzri borligi uchun, shar'iy uzri borligi uchun ular chiqa olmadi, lekin niyati chiqishlik bo'lganligi uchun sizlarga berilgan ajr ham berildi. Shu yerda ulamolar aytadi, masalan bir odam
Düşenbe, peşenbe günü nafil rozalarda daim tutuşluk ki adetlengen olsa keselle gitmeli ya ki bir cahaya çıkıp yetkene gitmeli tutamaya kalışı mümkün. Şu sebeple tutamayan olsayım tuttu deken sahabeye gibi olurken. Çünkü innemel amalü binniye daimi suratta kıldı bir özür bulan kılamaya kalışıyam kıygenler Katar'da acıla olurken. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye girip geldi. Endi Tabuk'ga chiqmagan kishilar kelib Rasulullohga uzrlarini aytishni boshlashdi. Payg'ambarimiz masjidga kirib 2 rakat namoz o'qidi. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari edi. Qachon bir safardan kelsa, avval masjidga kirib 2 rakat namoz o'qib, keyin uyiga borardi. Masjidga kelgan paytda 7 odam o'zini masjidning ustuniga bog'lab qo'ygan edi. Ya'ni Rasululloh bilan birga chiqmaganligiga o'zlarini bir tavbalari ko'rinishida tavba qilgan misolida o'zini masjidning ustiga bog'lab bu 7 kishi Rasululloh yechib qo'ymaguncha biz o'zimiz yechmaymiz deb turishgan edi. Rasululloh ularni Alloh olib qo'ymaguncha men yechib yubormayman dedi. Keyinchalik bular haqida oyatlar nozil bo'ldi. Va axaruna i'tarafu bi zunubihim khalatu amalan solihan va axara sayya asallohu an yatuba alayhim innallohu g'afurur rahim. Yana boshqa bir kishilar borki, gunohlarini e'tirof qilurlar. Ular yaxshi amalni boshqa yomoniga aralashtirib yuborganlar. Alloh ularning tavbalarini qabul qilsa ajab emas. Alloh albatta Alloh mag'firatli mehribondir. Ana shu asa kalimasini asa Alloh taolo asa degan bo'lsa, ehtimol ajab emas degan kalima kelsa, demak Alloh kechirishligi, afv qilishligi vojib bo'ldi deb aytishadi. Keyin payg'ambarimiz bularni yechmay yuborishlikka buyurdi. Bu 7 kishi qilgan ishlaridan pushaymon bo'lib, uylaridagi bor mol-mulklarni ko'tarib kelishdi. Ya Rasululloh, siz bilan chiqishlikdan bizni chalg'itib to'sib qo'ygan narsa mana shu mollarimiz. Shu molni deb biz sizdan qolib qoldik orqada. Tavbamizni to'g'riligini dalili sifatida bularni hammasini oling, Alloh yo'lida sadaqa deb. Yani tavbasının haqiqi ekanligiga dalil mana shu pullarni hammasini Alloh yo'lida shu pul bizni chalg'itdimi Alloh yo'lida ihson dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam men sizlarni molinglarni olishlikka buyurilmadim dedi. Lekin ular ilhaq o'tinib turib so'rashib turib oldi. Shunda Alloh taolo oyat nozil qildi. Xuz min amvalihim sadaqatan tutahhiruhum va tuzakkihim biha va solli alayhim inna salataka sakanun lahum vallohu samiyun alim. Ey Muhammad, siz ularning mollaridan bir qismini o'zlarini poklab, tozalaydigan sadaqa sifatida oling va ularning haqlariga duo qiling. Albatta sizning duoingiz ular uchun orom osoyishtalik bo'lur. Alloh eshituvchi bilguvchidir. Payg'ambarimiz ularning mollaridan bir qismini oldi, hammasini olmadi. Odamlar payg'ambarimiz oldiga endi uzrlarini aytib kelishadi. So'ngra Ka'b ibn Malik roziyallohu anhu payg'ambarimiz oldiga kelib, u kishi ham uchradi. Bir ajib bir qissaki, Ka'b ibn Malikning qissasi Imom Buxoriy va boshqa sahihlarda keltiriladi. U kishi payg'ambarimiz oldiga uzr aytgani keldi. Ka'b ibn Malik, bu kishi munofiqlardan emas edi, iymonli kishilardan. U aytdi, "Vallohi menga faqatgina rostgo'ylik foyda beradi. Yolg'on zarar qiladi." dedi. Payg'ambarimiz oldiga keldim. Rasulullah menga g'azablangan kishining tabassumi bilan qarab turib, "Ma xilofak?" dedi. "Nimaga chiqmadingiz?" dedi. Ya'ni g'azablangan kishining tabassumi bilan qaratida, "Nimaga chiqmadingiz?" dedi. Shubhatgacha kelib uzr aytgan hammasi to'g'ri, noto'g'ri bahonalarni aytib, payg'ambarimizga uzr aytishdi, payg'ambarimiz uzrlarini qabul qildi. Endi bu kishi, "Ya Rasululloh," dedi, "menda hech qanday uzr yo'q," dedi. Siz bilan birga chiqmagan kunimdek boshqa kuni boy bo'lgan emasman bunchalik. Ya'ni chiqmagan kunim eng boy holatim edi. Siz bilan chiqmagan kunim boyligim katta edi. Vallohi menda uzr yo'q dedi. Noqislik, nafsi zaifligi, yalqovlik, uzrim yo'q dedi. Payg'ambarimiz sahobalarga qarab turib, "Amma hada faqat sadaq" dedi. "Ammo bu," dedi, "bu to'g'risini aytdi." Demek ki avvalgi aytganlar yolg'on gapirgan edi. Ammo bu to'g'risini aytdi dedi. Nabi sallallohu alayhi vasallam
Ka'b ibn Malik hususida biron hukm qilmadi. Avf ham qilmadi, jazolamadi ham. Allohning hukmi kelgunicha sabr qilishga buyurildi. Astagfirullah billah va axoruna murjauna li amrillah. Imma yu'azzibuhum va imma yatubu alayhim. Wallohu alimun hakim. Alloh bular haqida nima dedi? Yana boshqa bir guruh kishilar borki, ular Allohning amriga qoldirilurlar. U zot o'zi ularni yo azobga giriftor qilar yoki tavbalarini qabul qilar. Alloh bilim va hikmat sohibidir. Demak, bular haqida aytiladigan hukm keyinga qoldirildi. Bu kishilar 3 kishi edi. Ka'b ibn Malik, Hilol ibn Umayya va Maror ibn Robi roziyallohu anhu. Uchalasi ham solih haqiqiy mu'min kishilardan edi. Ka'b ibn Malik aytadi: Rasulullohning oldidan keldim. Men oldimga qarindoshlarim kelib, "Ey Ka'b, hamma borib payg'ambarimizga bir uzrni aytdi-da, bir bahonani aytdi-da, shu bilan payg'ambarimiz uzrni qabul qildi, kechirdi. Sen ham birorta bir bahona topib ayta olmadingmi?" deb menga shunday bir ma'lumot berishaverdi. Men ham qaytib borib, biroq bahonani aytib, bir uzr so'rab qo'ysammikin degan xayolga borib qoldim dedi. So'ngra shu so'zni mendan boshqa yana biroy ham aytdimi dedi. Ya'ni hech qanday uzr yo'q, o'zimni nafsimni zaifligi bilan qoldim deb biror odam aytdimi dedi, ha dedi. Hilol ibn Umayya va Maror ibn Robiylar dedi. Bu ikki kishi Badrda qatnashgan kishilardan edi. Ka'b ibn Malik Badrda qatnashmagan edi. Bu kishi mana bilasizlar, Badr g'azovatiga chiqishlik ixtiyoriy bo'lgan edi. Payg'ambarimiz karvonni to'samiz deb chiqib ketgan edi, g'azov demagan edi. Shuning uchun bu kishi chiqmagan edi. Lekin boyagi ikkita kishi Badrga chiqqanlardan edi. Ahli Badrdan bo'lgan ikkita odam aytishdi dedi. So'ngra men ularni holi nima bo'lsa meniki ham shu bo'ladi, chiqmadim dedi. Demak, mana shu 3 ta odamni hukmi keyinga qoldirildi. Keyinchalik butun Madina ahliga mana shu 3 kishi bilan gaplashmaslik haqida buyruq keldi payg'ambarimizdan. Hech kim Madinada bu 3 kishi bilan gaplashmaydi, man qilindi. Ka'b roziyallohu anhu aytadi: "Odamlar biz bilan gaplashmay qo'yishdi. Kimisiga salom bersak ham aliga olishmas edi. Meni ikkita sherigim dedi. Yoshi ulug'roq, oqsoqolroq odamlar edi. Uydan chiqmay qo'yishdi dedi. Men yosh bo'lganligim uchun chiqib bozorlarda yurardim, ko'chalarda aylanardim, masjidga borib namoz o'qirdim. Payg'ambarimizga salom bersam, Rasululloh ham aliga olmas edi dedi. O'ylab ko'ring, butun boshliq shaharda hech kim bu kishilarga gapirmayapti. Jonidan ham ko'proq ko'rgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga salom bersa ham Rasululloh ham aliga faqat dedi, lablarini qimirlatib qo'yar edi, nima deyotganini eshitmasdim dedi. Faqatgina lablarini qimirlatib qo'yar edi, lekin hech narsani eshitmasdi. Masjidda turib nafl o'qir ekanman, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'qib olib shunday qarasam menga qarab turgan bo'lar dedi. Men qarashim bilan yuzini boshqa yoqqa tortib olardi dedi. Shunday qilib 40 kun yurdi dedi. 40 kun hech kim bu 3 kishiga gapirmayapti. Nima uchun deng? Bir martagina payg'ambarimiz bilan erchib chiqmasdan payg'ambarimizga bir marta osiy bo'lgan uchun shunday jazo. Lekin shunga ham rozi Ka'b ibn Malikki, faqat Alloh tavbasini qabul qilsin. Mana shunday bir qiynalib turgan og'ir holida Shomdan bir savdogar keldi. Keldi-da Ka'b ibn Malik kim dedi. Menga ko'rsatib qo'yinglar uni dedi. Haligi kishiga meni ko'rsatishdi. U keldi-da mana bu maktub senga dedi. Bu maktub G'asson podshohlaridan, Nasroniy arablarning podshohlaridan bo'lgan, G'asson podshohlaridan kelgan maktub edi. Maktubida shunday deyilardi. Maktubda Ka'b ibn Malikni maqtaganidan keyin bu G'asson podshohi aytdi: "Sohibingiz sizga qilgan muomalasini xabari bizga yetib keldi. Siz bunday muomalaga loyiq emassiz. Qavmingiz ichida hurmatli aziz kishisiz. Sizga bunday muomala qilishga yarashmaydi. Agar bizni oldimizga kelsangiz, biz sizni izzat hurmatingizni joyingizga qo'yamiz" dedi. "Biz sizni hurmatingizni joyiga qo'yamiz" dedi. Ka'b ibn Malik aytadi: "Bu ham bir sinov ekanligini tushundim darroq" dedi. "Oborib" dedi, "qalbimga biror narsa kirib qolmasin deb tandirga solib kuydirib tashladim" dedi. Oldida ikkita ixtiyor turibdi. Madina shahriki hech kim gaplashmayapti u bilan. Yana bir shaharki podshohsi chaqirib, "Men hurmat qilaman, meni oldimga keling" deyapti.
Ka'b ibn Malik, bu maktubdan qalbimga biror narsa kirib qolmasin dedim-da, olib borib kuydirib tashladim dedi. Bu ham sinov deb qabul qildim buni ham dedi. 40 kun o'tgandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldidan yana bitta odam keldi-da, ayolingdan uzoq bo'lar ekansan dedi. Taloq qilayotganmi dedi? Yo'q, uzoq bo'lasan dedi. Bitta ayoli xizmatini qilib gaplashib turgan edi. Shunda ayoliga borib, oilangizda turib turing, ahllaringiz ichida dedi. Jo'natib yubordi. Ayolini qarindoshlari kelib, "Ey Ka'b, Hilolimni Umayyani ayoli yonida qopdi xizmatini qilgani." Ayoli borib payg'ambarimizdan so'ragan bo'ladi, "Ya Rasululloh, meni erim qari odam, o'zini xizmatini qila olmaydi. Yonida tutursam maylimi?" degan edi. Payg'ambarimiz ruxsat bergan edi, faqat sen bilan billa bo'lmasin. Rasululloh ruxsat beribdi. Sen ham ayolingni qoldirib qo'yaver, faqat yaqin bo'lmaysan deganida, u ikkovi dedi, yosh katta odam dedi. Men yoshman dedi. Rasululloh nima dedi, men ayolimni olsam dedi. Ayolini jo'natib yubordi. Endi gaplashadigan bitta ayol ham qolmadi. Mana shunday holatda yana 10 kun vaqt o'tdi. Hech kim ular bilan gaplashmadi. Kab o'zini holatini tasvirlab aytadiki, holatim shunday bo'ldiki, keng dunyo ko'zimga tor bo'ldi. Jonim o'zimga tor bo'lib ketdi. Ya'ni bu Madinani, bu yer yuzini tanimay qoldim qanaqa ekanligini deydi. Faras qiling, hech kim gapirmasa sizga 50 kun. 50 kun o'tdi deydi. Holim tang bo'ldi. Shunda uyimni ustiga chiqib namoz o'qib turganimda holim Alloh sifatlagandek holatga kelib qolgan edi. To'satdan "Ey Ka'b ibn Malik, xursand bo'l. Xursand bo'l, ey Ka'b ibn Malik" degan ovozni eshitdim deydi. Sajdaga yiqildim dedi xursand bo'lganimda. Meni Alloh kechirganligi haqidagi xabarni olib kelayotganligini tushundim. Qarasam ikkita odam bir-biri bilan musobaqa o'ynayotgan edi bu xabarni olib kelishligi uchun deydi. Bittasi piyoda, bittasi otda. Piyodagi kishi qarasa otliq o'zib ketyapti. So'yinchini buniroq oladi. Shunda o'zib ketishini ko'rib turib bir balatlikka chiqib turib baqirgan edi. Ya'ni undan burun yetsin ovozimda. Shoshilib tushib turib Ka'b ibn Malik boyaga xushxabarni yetkazgan kishiga ko'ylagini yechib berdi sog'iga. Vallohi undan boshqa ko'ylagim yo'q edi deydi. Chunki Alloh u kishini tavbasini qabul qildi. Bitta qilgan gunohiga, bitta qilgan itoatsizligiga mana shunday jazo. Xursandchilikning cheki yo'q. Alloh tavbasini qabul qildi. Qarindoshlardan boshqa bir ko'ynakni oldida kiyib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga masjidga qarab yugurdi. Masjidga kelganimda odamlar juda ham ko'p yig'ilgan edi. Tiqilinchni qattiqligidan masjidga kirishim qiyin bo'lib ketdi. Hamma kelib, "Alloh tavbangizni qabul qilgan qulluq bo'lsin, tavba muborak bo'lsin" deb hamma tabriklardi dedi. Odamlarni ko'pligidan tiqilinchdan o'tib borgunimcha kech qolib ketdim. Masjidga kirganimda Nabiy sallallohu alayhi vasallam kibor sahobalar bilan o'tirar edi. Shunda Talhat ibn Ubaydulloh roziyallohu anhu o'rnidan turib, "Hech qachon unutmayman buni" dedi. Ka'b ibn Malik turib, meni quchoqlab bag'riga bosib, "Mana shu tavba bilan muborakbod qildi" dedi. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga salom berdim. Rasululloh salomimga alayga oldi. So'ngra aytdiki, "Rasululloh, ey Ka'b ibn Malik, onangiz sizni tuqqan kundan beri boshingizdan o'tgan eng yaxshi kun, xursand bo'ling" dedi. "Onangiz sizni dunyoga keltirgan kundan boshlab boshingizdan qancha kun o'tgan bo'lsa, siz uchun eng xursand bo'ladigan kun mana shu kun, xursand bo'ling" dedi. "Muborak bo'lsin" dedi. Alloh tomonidan kishining tavbasi qabul qilingan. Agar Alloh kechirmasa nima bo'lardi holi? Qarang, jahannamga tushib ketishiga sabab bo'ladigan ish edi. Bitta edi bunaqa ish. Bitta ishga, bitta xatoga shuncha bir jazo, shuncha qiyinchilik, mehnat, mashaqqat. Ushbu oyatlar nozil bo'ldi mana shu hodisa haqida. Ka'b ibn Malik va u kishining hamrohlari haqida. Astag'u billah, laqad taballohu ala an-nabiy wal muhajirin wal ansor alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubi fariqin minhum thumma taba alayhim innahu bihim raufur rahim wa ala ath-thalatha. Haqiqatan Alloh payg'ambarning muhojir va ansorlarning tavbalarini qabul qildi. Ulardan bir guruhining dillari toyirayozgandan keyin og'ir soatda unga, ya'ni payg'ambarga ergashdilar
so'ngra ularning tavbalarini Alloh qabul qildi. Albatta u zot mu'minlarga merhamatli, mehribondir. Yana o'sha 3 kishining ham tavbasini qabul qildi. Mana shu 3 kishining tavbasini Alloh taolo alohida aytibdiki, ularni ham Alloh kechirdi. Bu qissa shu bilan nihoyasiga yetdi. Tabuk g'azovati asnosida munofiqlarning mavqifi endi yaqqol ko'zga ko'rinib qoldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qatl qilishlikka jur'at paydo bo'ldi. Hali masjidni ziror qurishyapti, hali bir Alloh va Rasuliga yoqmaydigan harakatlarni ochiq qilishyapti. Endi bularni bu jur'atiga chek qo'yishlik kerak edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam hammani masjidga jamlanishga buyurdi. Aksar odamlar yig'ilishdi. Kim xabar topgan bo'lsa keldi. Va mana shu o'rinda payg'ambarimiz minbarga ko'tarildilarda hayotidagi eng g'arib, og'ir xutbani o'qidi. Allohga hamd, sano, o'ziga salovat aytganidan keyin payg'ambarimiz aytdilarki, "Ey odamlar, oralaringizda munofiqlar bor" dedi. Kimni hozir ismini aytsam, o'rnidan tursin. Munofiqlarning borligi Madinaga kelingan kundan ma'lum edi. 9-yinchi yilga kelganda payg'ambarimiz aytayapti, munofiqlar bor deb. Nimaga? Mana endi vaqti yetib kelgan edi. Oralaringizda munofiqlar bor. Kimni ismini aytsam o'rnidan tursin dedi. Endi sahobalarning holini bir o'ylab ko'ringlar, nima bo'ldi? Shu yerda o'tirgan hamma ismi hozir munofiqlar qatorida zikr qilib qolishidan xavotir deydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir chekadan nomlashni boshladi. Qum ya fulan, falonchi tur. Bittama bitta aytib 36 ta kibor munofiqni turgizdi. Ismi aytilgan munofiqlar turib masjiddan tashqariga chiqib ketdi. Bu qanday bir sharmandalik, qanday bir or nomus. Butun musulmonlarning o'rtasida turib payg'ambarimiz 36 ta munofiqning nomini aytib turgizdi. 9 yil sabr qildi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Rasulullohni xor deyishdi. Rasulullohning shani haqida gapirishdi. Payg'ambarimiz sabr qildi. Vaqt soati keldi, payg'ambarimiz ularni bitta turib sharmanda qildi. Odamlar bu bo'layotgan ishdan qattiq qo'rqishdi, hayron bo'lishdi. Ochiq munofiqlarga zarba berilyapti. Sababi oyat ekanimizdek jur'at paydo bo'lgan. Birodarlar, bunaqa munofiqlar hamma zamonda bo'lgan. Hozir ham bor. Bundan keyin ham bo'ladi. Musulmonlarning ichida yurib, musulmonlarning ziyoniga ishlaydigan, josuslik qiladigan, musulmonlar o'rtasida fitnaga sabab bo'ladigan dindor kishilarni, musulmon kishilarni ayblarini fosh qilib, ularni sharmanda qilishlik bilan shu tashvish bilan yurgan odamlar hozir ham bor. Munofiq kim? Munofiq ikki yuzlamachi odam. Zohirida islomni ko'rsataveradi, musulmon bo'lib yuraveradi musulmonlar orasida, lekin qalbida kufr bo'ladi uning. Islom va musulmonlarga nafrat bo'ladi qalbida. Shuning uchun bunda insonni qarasangiz, qachon qorasa bir dindorning yomonini gapiradi va maza qiladi shundan. Shunday odamlar bo'lsa, yaxshilab bilib qo'ysin. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar dedi Alloh taolo. Munofiqlar, albatta munofiqlar jahannamning eng tuban joyida bo'ladilar. Eng pastida bo'ladi. Kofirdan ham, mushrikdan ham, majusdan ham pastda bo'ladi. Chunki boyaga aytilgan majus, kofir, mushriklar bular aniqda kofirligi. Munofiqni, musulmonlarga, islomga bo'lgan zarari bularga kattaroq bo'ladi. Shuning uchun jahannamda eng pastida turadi bular. Qancha yashaydi deng? Nima topadi deng shu munofiqligi bilan? Nimaga erishadi deng? Va oqibatda topadigan narsasi nima bo'ladi bularga? Umar roziyallohu anhu mana shu munofiqlarni e'lon qilayotganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uzoqroqda bo'ladi, kech qolib keladi. Kelsa munofiqlardan bittasi eshitada o'tirgan bo'ladi, xafa bo'lib. "Ha, nima bo'ldi, birodar?" deydi. "Ha, Rasululloh meni munofiqlar qatorida aytib qo'ydi." "Ep," deydi, "Alloh xor qilsin, turamindan" deydi. "Ichingdagi narsani yashirmoqchimiding, Rasululloh?" Ya'ni o'zingni ichingdagi narsani yashirmoqchimiding? Tur deb haydab soldi. Mana shunday qilib payg'ambarimiz munofiqlarga qattiq zarba berdi. So'ngra payg'ambarimiz Abdulloh ibn Ubay ibn Salul munofiqlarning eng kattasini aytmadi, chunki shunday ham ma'lum edi. Bir necha o'rinda bu haqida oyatlar nozil bo'lgan edi. Uni payg'ambarimiz ismini aytmadi. Munofiqlar turib chiqib ketganidan keyin mana shu joyda turgan sodiq mu'minlarga
Allohning bashoratlarini, futuhotlarini va'da qildi. Xironni fath qilasizlar dedi. Mana Iroqda hududidagi Xironni fath qilasizlar. Uni fath bo'layotganligini ko'rib turibman. Qasr eshiklari ochilayotganini ko'rib turibman. Qasrning eshigi ochilib, undan asir bo'lgan holida kul rang ulovda qora yopinchig'in yopingan Shaymo binti Nufaylal Uzdiyya chiqib keladi dedi. Xuddi payg'ambarimiz ko'rib turgandek aytibdi, kelajakda bo'ladigan ishda qasr qanday fath bo'ladi, eshigi ochilishini va kim birinchi bo'lib chiqishini payg'ambarimiz aytib beryapti. Shaymo binti Nufaylal Uzdiyya chiqib keladi, kulrang ulovda minib qora yopinchig'ida dedi. Shunda mana shu bashoratni eshitib, Rasululloh sizga tamomiy iymon keltirgan sahobalardan Zakariya ibn Yahyo turadida, "Ya Rasululloh" dedi. "Ana shu Shaymo binti Nufaylal menga bering" dedi. "Atini yaha" dedi. "Hali necha yil bor bunga?" Shunaqa ishonadiki, aniq tushadi. Rasululloh aytdimi, demak bo'ladi. "Shuni menga bering" dedi. "Fiyalak" dedi, "senga" dedi. Rasululloh keyin vafot qildi. Bir necha yillar o'tdi. Xolid ibn Valid roziyallohu anhu boshlig'idagi qo'shin Xironni fath qildi va sulh bilan fath bo'ldi. Shaymo binti Nufaylal Uzdiyya qasr eshigi ochilganda birinchi bo'lib chiqdi. Xuddi payg'ambarimiz aytgandek kul rang ulovni minib ustida yopinchig'i bilan. Shunda Zakariya ibn Yahyo yugurib bordida ulovdan shuni ushlab oldi. "Bu meniki" dedi. Odamlar kulishdi. "Ey Zakariya, sabr qil. G'animalar taqsim qilinsin, seni nasibingga tusha olasan." "Yo'q, bu menga" dedi. "Nimaga unaqa deyapsan?" "Ha, uni Rasululloh menga bergan" dedi. Odamlar norozi bo'lib Xolid ibn Valid oldiga borishdi. "Amir, Zakariya bunday deyapti" desa, Xolid ibn Valid chaqirib turib, "Ey Zakariya, nimaga bunaqa deyapsan? Rasululloh menga va'da qilgan buni" dedi. "Ha, buni har qanday odam da'vo qilishi mumkin. Menga dalil, hujjat keltir, guvoh keltir" dedi. So'ngra Zakariya ibn Yahyo, "Kim ana shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam menga va'da qilgan paytda bor edi, kim guvoh bo'lgan" dedi. Ikkita odamni topdi. Muhammad ibn Maslama va Muhammad ibn Bishr. Ular kelib, "Ha, biz mana shu guvohmiz. Rasululloh uni Zakariyaga va'da qilgan" dedi. Shunday qilib Zakariya ibn Yahyoni ul nasibasiga o'tdi. Xiro sulh bilan taslim bo'ldi. Shunda Abdul Masih ibn Nufayla, Shaymona akasi chiqib turib, asirga tushgan singlisini ozod qilish uchun "Ey Zakariya" dedi kelib, "singlimni qaytarib ber" dedi. "Qaytarib bermayman" dedi. "Xohlagan narsangni beraman" dedi. Zakariya ibn Yahyo o'ylanib turib, "Vallohi" dedi, "sen menga 10 ta 100 dirham bermaguningcha qaytarib bermayman" dedi. "Qancha?" "1000 dirham. Bu arzimagan miqdor, arzimagan pul." Abdul Masih hayron bo'lib, "Nima" dedi. "1000 dirhamni berdi. Singlisini ozod qilib ketdi." So'ngra sahobalar kelib Zakariya ibn Yahyoga, "Ey Zakariya, 1000 dirhamni ozod qildingmi" dedi. "Vallohi, agar 100 ming dirham so'raganingdan berardi" dedi. Zakariya ibn Yahyo esa, "Subhanalloh. Ye, bu raqamlar ichida 10 ta 100dan kattaroq sonam bormi" dedi. "Ko'ray, 1000dan ortiq raqamni bilmaydi. Ilm yo'q, hisob-kitobni bilmaydi, texnologiya hech narsasi yo'q, lekin qalbida chuqur o'rnashgan iymoni bor. Va insonni qo'lidan keladigan, toqati ko'taradigan mehnati bor. Mana shu chuqur iymoni bilan, ozgina insoniy mehnati bilan dunyoni fath qilishdi ular. Dunyoga islomni tarqatishdi, dunyoga ustoz bo'lishdi. 1000 yillab turgan saltanatlar, texnologiyasi bo'lgan, ilm ma'rifati bo'lgan, qurol aslahasi bo'lgan shu katta bir mamlakatlar bu iymonli kishilarni ro'parasida turishlikka sabr qila olmadi. Intansurulloha yansurkum va yusabbit aqdamakum. Ey mu'minlar, agar sizlar Allohga yordam bersanglar, u zot ham sizlarga yordam berur va qadamlaringizni sobit qilur. Aqulu qawli hada va astagfirulloha li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.